Assalomu alaykum, azizlar, hurmatli kanallarimiz kuzatuvchilari. Azizlar, bu uyimizni avvalroq ko'rsatgandik, lekin hozirgi ko'rsatishimizni sababi bor. Videoni, xudo xohlasa, o'tirmay ko'rsangizda, hujjatlarida ham o'zgarishlar bo'ldi. Shu narsalar o'zi aslida o'zi shu narsalar uchun ko'rsatyapmiz. Manzilini ham aytamiz, hujjatlarini ko'rsatamiz, uy egasini telefon raqamini yozib qoldiramiz va uyimizni bahosini ham aytib o'tamiz. Sizlardan внимательно o'tirib eshitib ko'rish. Azizlar, videomizni boshlamamizda обязательно like bosinglar, chunki bizani kanal 5 yil davomida sizlar uchun xizmatda va uy egalarining telefon raqamlari bilan qo'yib beramiz. Sizlarni aldanmasliklaringiz uchun обязательно hujjatini tekshiramiz. Buni ham e'tibor olgan holda like, kommentariyada yaxshi fikrlar va kanalimizga обязательно obuna bo'lib qo'yinglar, chunki o'rtada vositachisiz to'g'ri uy egalari bilan gelishib, gaplashib sotib olishlaringiz mumkin bo'ladi. Bizning vazifamiz shuda, xonadon sotib olishga turganlik haqida e'lon qilish. Sotib oluvchining vazifasi o'zi kelib обязательно tekshirib sotib olishi shart. Ko'p odam so'ragan ekanda avvalgi reklama ekanimizda gaza ruxsati bormi deb. Bunda yana gazni ruxsatini olibdilar. Endi ulash o'zlaringizdan bo'ladi, lekin gazni ruxsati olingan. Bunda kadastr hujjati. 203 metr kvadratda joylashgan ekan. 203 metr kvadratda joylashgan. Urganch shahar, Urganch shaharga kiradi, ya'ni Yangi Ashgabatskida joylashgan. Urganchda 9 oxirida Yangi Ashgabatskiy salarroqda, endi Urganch Xanqa yo'lidan kirib kelsangiz bo'ladi. Tushunmasangizlar, endi batafsil ma'lumot uchun uy egasining telefon raqamlari yana bu tarafingizda ko'rsatilgan. Bemalol o'zini telefonlashib kelib, ustida kelishib olaverasizlar. Uyimiz, azizlar, enini 915 ekan. Pishgan hamkor aralash qurilgan, og'och bilan bosirilgan. Необычный stilda qurilgan desak bo'ladi. Ajoyib bir ko'rinishda, hozir o'zingiz ko'rasizlar. Yana ham darvozaxonasi ham bor. Kirganingizda mashinangizni bemalol qo'yib qo'ysangiz bo'ladi. Tapchanli zonasi bor va зеленый zona uchun ham места lar qoldirilgan. Oldingizda yop o'tgan, ko'rsatib o'ting. Oldingizdan yop o'tgan ajoyib bir havo bo'lib turadi, xudo xohlasa, uyingizda. Kelavering. Eldilar стяжка lar qilingan. Ya, kanalizatsiyalar chiqarilgan. Atiz uchun, endi atiz uchun deyapman, shu зеленый zona uchun atizlar qoldirilgan. Fasad qismlari травитель lar, ajoyib ko'rinishda, yana depalarini ham ko'rib turibsizlar. To'nika bu ustidan лист dan, shiferlarni ham chiroyli tuzatilgan. Сказочный дом ajoyib ko'rinishda. Unda katta darvozalar ham qo'yilgan, ya'ni ворота lari. Kelavering. Bismillah. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Ha, bemalol mashinangizni kirgizib qo'ysangiz bo'ladi. Bu yerlar ham стяжка etilgan. Xohlasangiz olib turib ertaga брусчатка etib bersangiz, undan ham qo'shiladi. Тем более fasad qismi уже oq ko'rinishda травитель lar etilgan. Bunda ledli hojatxona, ya'ni ko'chada qoldirilgan. Bunda зеленый zonangiz uchun место, xohlasangizlar tapchan qo'yib qo'yishingiz mumkin. Shuni ko'rinishda yana ballarimiz ham o'zgacha stilda o'tilgan. Ajoyib chiroyli uy. 203 metr kvadrat, ya'ni aytganda elde 915 bo'lsa yaxshi. Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum. Dalanimiz, girganimizdan dalanimiz kutib oladi. Hol katta bir ham, kichkina emas, где-то bir 4,5 metrlari. Ya yo'q, 5 metr ekan, 5 metrlari. Mendan bir 5,5 metr bor. Suvoqda o'tdi, montaj ishlari qilingan ekan, потолок qismi ham e'tibor qilinglar, og'ochlar ham o'zi yaxshi tuzatilgan meni tushunishim bo'yicha, chunki chiroyli hamma narsasini did bilan ishlagan ekanlar. Konditsioner uchun ham rozetka tashlab o'tganlar. Keyin bu yoqda har bir электричество si uchun ham отдельно ishlanibdi. Mana ko'rib turganingizdek, mana ko'chadan kiraverishimiz. Планировка si bunda zal. Bunda zal. Keling. Ajoyib, где-то 3,5 metr, uzunasina bir 7 metrlar bor. 6,5-7 metrlar bor. Shuni ko'rinishda bu yonimizga o'tsak, bu yoqda bir спальник qoldirilgan, endi qarang'i, izlar ko'rsatamiz. O'rtasidan havo aylanishi uchun oynalar tashlab o'tilgan. Yana ko'rsatib o'taman, yaxshi, endi qarang'i baribir ko'rinmaydi. Bunda yana bir xonasi. Bam katta. Ko'rib turganlaringizdek bam где-то bir 3,5 shu bilan uzunasi ham bir 6 metrlab bor. Shuni ko'rinishda. Keyin bu yoqda кухня si, санузел joylashgan, bunda санузел. Endi санузел ham to'liq bitmagan. Keyin bu yoqda endi кухня si. Кухня dan kanalizatsiya trubalari, suv shlankalari ketilgan. Shuni ko'rinishda. И bog' taraf. Bog' taraf ham полностью стяжка etilibdi. Suv ertangi bir kun qor por yog'ganda nerga ketadi deysizlar, ina bu yerda ham qoldirilibdi, чтобы o'sha qor por yog'ganda. Ana shu uchun. Yomon emas, ajoyib. Azizlar, aynan sizlarga ko'rsatib bermoqchi bo'lgan xonalarimiz shu edi. Endi hozir bir narsasini ham aytmayotgan ekanmiz. Ikki dona kanalizatsiya chiqarilgan ekan. Birisini aytibmiz, birisini aytmabmiz. Azizlar, bahosini to'xtalsak, naqd pulga sotiladi ekan. Endi variantdan ham variantda o'zaro kelishaverasizlar egasi bilan bahosi 450 million so'm aytilib turibdi, kelishiladi. Batafsil ma'lumot uchun ekranda uy egasining telefon raqami ko'rsatilgan. Telefonlashinglar, kelinglar, ustida kelishib sotib olishingiz mumkin bo'ladi. Kuzatganlar uchun rahmat deymiz. Agarda bizlar ham xizmatlaringiz bo'ladigan bo'lsa, bizlarga murojaat qilish uchun 91 094 27 27 raqamına murojaat qilishingiz mumkin. Sog' bo'ling, salomat bo'linglar. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha.